Assalomu alaykum, hurmatli Andijon davlat universitetining sirtqi ta'lim shaklida tahsil olayotgan talabalar. Bugun men sizlarga murojaat qilib aytishimga sabab bo'lgan masala bu sirtqi ta'lim shaklida o'qiyotgan talabalar tomonidan rektorimizni botiga bo'layotgan murojaatlardan iborat. Murojaatlardagi asosiy masala bu offline o'qish ta'limini davom ettirish masalasi qo'yilgan ekan. Shu bo'yicha yetkazib qo'ymoqchiman. Demak, O'zbekiston Respublikasidagi sirtqi ta'lim shaklida tahsil olayotgan talabalarning o'quv jarayoni Vazirlar Mahkamasining 930-sonli qarori asosida tashkil etilgan. Bu qarorda ko'rsatib o'tilgan, demak, sirtqi ta'lim shaklida talabalar yil davomida offline ko'rinishida tahsil olish bilan bir qatorda yilda 2 marta 30 kundan ta'lim jarayoniga offline tarzda jalb qilinishi belgilab qo'yilgan. Shunga ko'ra Andijon davlat universitetida ham hozirgi kunda sizlarda 2 semestrga offline tarzida an'anaviy ta'lim jarayoniga jalb qilish bo'yicha tayyorgarlik ishlari ketyapti. Bu bo'yicha xabarlar bor, o'quv auditoriyalarining yetishmasligi bizni qiynab kelayotgan edi. Bu muammoni hal qildik. Hozirgi kunda sizlar uchun alohida o'quv zdaniyasi tayyorlanyapti, o'quv jarayonlarini olib borish uchun. Xudo xolasa, mana shu 1-2 kun ichida tayyor bo'lgandan keyin mana birdaniga 10 mingta talabani chaqirish quvvatiga ega emas u bino, lekin 2 mingta talabani o'qitish quvvatiga ega. Shuning uchun hozir raspsionalar ham ishlab chiqilyapti. Xudo xolasa mart oyidan boshlab Andijon davlat universitetining sirtqi ta'lim shaklida tahsil olayotgan talabalar uchun ham har oyda 2 mingta talaba, ya'ni bir 50 ta atrofida guruh bir oydan o'qishga jalb qilinadi. O'quv jarayoniga offline kelib, bevosita universitetimizda nufuzli professor o'qituvchilar tomonidan o'tiladigan darslarda ishtirok etasizlar, ulardan bilimlarni olasizlar hamda o'tgan semestrdagi topshirgan o'tgan mavzuylar bo'yicha savollar bo'lsa, professor o'qituvchilardan yana bir so'rab olish imkoniyatingiz bo'ladi. Mana shuni sizlarga yetkazmoqchi edim. Va undan tashqari sizlarga yetkazmoqchiman, sirtqi ta'lim shaklida tahsil olayotgan talabalar, kunduzgi ta'lim shaklida tahsil olayotgan talabalarning hech qanaqa kam joyi yo'q. Ular uchun ham kunduzgi ta'lim shaklida qancha imkoniyatlar berish kerak bo'lsa, shuncha imkoniyatlar beriladi, e'tibor ham beriladi. Agarda faoliyatlar davomida ilmiy tadqiqot ishlarini davom ettirish niyatingiz bo'lib, magistratura mutaxassisligiga kirib o'qish niyatingiz bo'ladigan bo'lsa, unga ham imkoniyatlar bor. Bu bo'yicha kafedralarga kelib kafedra müdürləri bilan suhbatlaşıb, kafedraya professor o'qituvchilar bilan maslahatlarını olib, ular bilan bevosita individual ishlash imkoniyatlariga ham egasizlar. Ularda telefon raqamlarini, elektron pochtalarini olib, ular bilan ma'lumotlar almashish imkoniyatiga egasizlar. Undan tashqari, universitetimizda bo'layotgan har xil tadbirlarda ishtirok etish imkoniyatiga egasizlar. Mana men bilishim bo'yicha bir 10 dan oshiq sirtqi ta'lim shaklida tahsil olayotgan iqtidorli talabalarni biz o'zimiz kunduzgi ta'lim shaklidagi talabalar bilan hamkorlik ishlarini olib borishga ham ruxsat berilgan, kelib o'zlarini ijod ishlarini ko'rsatyapti bu yerda, bevosita ishlarini olib borishyapti. Mana shuning uchun men sizlardan so'rab qolaman, sirtqi ta'lim shaklida qanaqangi bir muammolar bo'lsa, bemalol kelib o'quv ishlari bo'yicha rektor, ya'ni menga yoki o'quv uslubi boshqarmaga murojaat qilishlar mumkin va qanaqangi sizlar uchun yaratib berish kerak bo'lgan sharoitlar bo'lsa, talablar bo'lsa, bemalol biz qilib beramiz degan va'dani bera olaman bemalol. E'tiborlaringiz uchun rahmat. O'qishlarda muvaffaqiyatlar tilab qolamiz.